nimaga anchadan beri YouTube'ga vlog, ya'ni umuman video olishga vaqtim bo'lmay qoldi. Chunki tinchlik yo'q edi. 3 farzand bilan videolar olish oson emas ekan, lekin men bugun juda ham meni xursand qilgan hamkorlik haqida sizlarga ma'lumot bermoqchiman. Bu Glow Recipe degan brend bilan qilinayotgan hamkorlik. Bu brend o'zini mahsulotlarini yubordi menga. Bir nechta mahsulotlarni yubordi. Bu brend juda ham taniqli brendlardan. Buni bemalol Instagramda ham ko'rish mumkin. Men hozir qoldiraman ham. Har xil mana mahsulotlarni yubordi menga, bir nechta mahsulotlarni yubordi. Umumiy hisobda 3-6 ta mahsulotni yuborgan va 2 ta bunaqa sample, ya'ni ishlatib ko'rish uchun kremni yuborgan. Ya'ni probniklar. Bunaqa har xil narsalarni yuborgan menga. Va siz bemalol bu brend bilan hamkorlik qilishingiz mumkin. Endi hamkorlik qanaqa bo'ladi? Men ikki xil holatda hamkorlikni o'rgataman umumiy ma'noda blogimda. Bu qachonki brendlar bilan Instagramda kontent qilayotganingiz orqali hamkorlik qilishni o'rgataman. Shu bilan birga yana hozirgi kunda juda ham ommalashib borayotgan TikTok Shop, ya'ni TikTokda hamkorlik qilishni ham o'rgatyapman va bu aynan mana shu 6 ta narsani TikTok Shop orqali olganman. Free sample ko'rinishda va bu brend o'zi menga hamkorlik uchun taklif yuborgan va o'sha taklifni men qabul qilganman va umumiy hisobda mana 6 ta narsasini menga yubordi va o'sha brend uchun endi men videolar tayyorlab berishim kerak bo'ladi va sotuvlar qilishim kerak bo'ladi. Bu qanaqa bo'ladi? Sotuvlar ham o'zi asosan menga bog'liq bo'ladi. Unaqa shartli joyi yo'q. Bitta video qilishim yetarli, lekin endi albatta o'sha sotuvlarimdan va mana shu olgan mahsulotlarimdan qaysidir ma'noda foyda ko'rilishi uchun va o'sha mahsulotlardan men ham komissiyon olishim uchun men albatta brendga ko'proq video qilib berishim ularga foydali bo'ladi va menga ham foydali bo'ladi, chunki men komissiyon olaman. Endi aynan hozirgi kunda nega TikTok Shopdan foydalanish va TikTok Shopdan boshlashni, UGC'ni, ya'ni brendlar bilan hamkorlikni aynan TikTok Shop orqali boshlashni maslahat beraman, chunki brendlar bilan tezroq aloqaga chiqish imkoni bor. Brendlar sizga tezroq o'zining mahsulotlarini taklif qilish imkoni bor va brendlardan bir nechta yo'l orqali va o'zi umuman blogingizdan bir nechta yo'l orqali daromad qilish imkoningiz bo'ladi. Shuning uchun ham men hozirgi kunda TikTokni alohida nima desa bo'ladi, urg'u berib ma'lumot beraman bloglarimda ham. Bu o'sha asosan Telegram kanalimda, bemalol Telegram kanalimga ulana olsangiz bo'ladi. Linkini pastda qoldirdim. Bemalol o'sha yerdan ko'rib, siz ham yana mini kurs hashtagi orqali har xil ma'lumotlarni, foydali ma'lumotlarni, bepul ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Shu bilan birga bepul guide tayyorladim Instagramda, misol uchun imенно aytaylik qolgan yana akkauntlarda, platformalarda qanaqa qilib brendlar bilan hamkorlik qilish mumkin, qanaqa blog yoritish mumkinligi haqida qisqacha qisqa va tushuntirilgan guide. Endi agar siz ham aynan brendlar bilan hamkorlik qilishni boshlamoqchi bo'lsangiz va o'zi bu narsa siznikimi, eplay olasizmi, qanaqa boshlanadi, birinchi qadamlarga nimalarni qo'yish kerak, qanaqa boshlash kerak, shularni bilmoqchi bo'lsangiz, men sizni o'zimni ikkita yopiq kanalimga taklif qilaman. Agar siz Instagramda blog yuritib, Instagramda brendlar bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lsangiz, UGC Guide degan kanalim sizga juda ham to'g'ri keladi. Men u yerda doimiy ma'lumotlar ham berib boraman. O'zim qilayotgan hamkorliklarim haqida ham ma'lumotlar beraman. Qanaqa o'sha brend bilan hamkorlik qilyapman, nima orqali, agar Google formalarni to'ldirish kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni hamkorlik uchun formalar bo'ladi, maxsus arizalar topshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni masalan men olsam o'sha Telegramda bo'lishib boraman. Shu bilan birga endi agar siz yo'q, men TikTokda qilmoqchiman, sizga o'xshab tezroq daromadga chiqmoqchiman va tezroq har xil yo'llarda blog yoritib, ya'ni TikTokda har xil misol uchun nima deydi, yo'llar orqali daromad qilish xohlayman va brendlar bilan tezroq hamkorlikni boshlamoqchiman, komissiyon orqali ishlamoqchiman deydigan bo'lsangiz, sizga UGC TikTok degan alohida yana bitta kanalim bor. O'shani taklif qilishim mumkin. U yerda ham sizda doimiy ma'lumotlar bo'ladi. Agar Google formalar bo'lsa, misol uchun TikTokda ham ishlash takliflari bo'ladigan bo'lsa, Google formalarni ham yoqqa ham yuboraman va doimiy ma'lumotlarni berib boraman. U yerda asosan 7 kunga mo'ljallangan darslar, 7 kun davomida siz men aytganlarimni qiladigan bo'lsangiz, TikTokda ishlashni boshlaysiz. Endi bu sizda ishlashni boshlaganingizda kimdadir bir oy vaqt olishi mumkin. Qanchalik siz kontentingizni to'g'ri qilyapsiz, qanchalik siz kontentingizni yetkazib bera olganingizga qarab, yokida 5-6 oy ham olishi mumkin. Ya'ni asosiysi o'sha ishni qilish, boshlab olish. Agar endi qo'shimcha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, siz aynan boshlamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, albatta menga yozing. Men sizga yanada to'liqroq ma'lumot beraman. Agar siz imенно darslarga qo'shilmoqchi bo'ladigan bo'lsa va jiddiy o'sha yo'nalishda ishlamoqchi bo'lsangiz, men sizga shu haqida to'liq ma'lumotlar beraman.
Xo'p, demak, agar siz aynan ikkala yo'nalishda ham ishlashni xohlayotgan bo'lsangiz va o'zingizni blogingizni yuritib, shaxsiy brendingizni rivojlantirib, brendlar bilan hamkorlik qilishni xohlayotgan bo'lsangiz, menga aloqaga chiqing. Men sizga umumiy gaydlar bo'yicha ma'lumot beraman. Shu bilan birga inshaalloh avgust oxirlarida va sentyabr boshlarida ochiladigan katta blogerlik kursim haqida ham ma'lumotlarni beraman inshaalloh. Yana qo'shimcha savolingiz bo'ladigan bo'lsa, yozing, inshaalloh video ko'rinishda yoki aynan kommentariy ko'rinishda javob berishga harakat qilaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.